va aqshning harbiy imkoniyatlari nisbati qanday ya'ni o'sha jangovar tayyorgarlik umuman bularning qurollanishi bular qanaqa flotga ega aviatsiyaga ega quruqlik kuchlari va barchasini o'sha imkoniyatlarini bir solishtirsak endi albatta bu solishtirish endi nima deydi E, ma'lumotlar to'plami asosida biz endi ularni yuz foiz qanday e, o'sha kuchlari qanday qurollari borligini hech kim yuz foiz bil olmaydi e, bu ochiq ma'lumotlar asosida ikkalasini bir taqqoslab ko'rsak hmm. albatta birinchi navbatda e, ikkala davlatni yalpi ichki mahsulotlari bo'yicha e, birinchi taqqoslanadi ikkita e, bu davlatlar qanday e, o'rin tutmoqda bilasiz amerika qo'shma shtatlari uzoq vaqtlardan beri salkam bir asr e, dunyodagi birinchi o'rinda kelgan mamlakat ba'zi ko'rsatkichlar bo'yicha u hali ham birinchi o'rinda amerika qo'shma shtatlari iqtisodiy jihatdan u dunyoni eng qudratli davlati bo'lib hozirgacha turibdi buni biz xohlaymizmi bu bizga yoqadimi yo'qmi amerika birinchi o'rinda hozirgacha u dunyoni gegamon mamlakati ammo oxirgi yillarda yillarda xitoyning ya'ni osiyo giganti o'sib chiqqanligi ko'rindi va u aqsh bilan endi bemalol raqobatlasha olishi ko'rinmoqda umuman olganda ularning xarid qobiliyati pariteti bo'yicha reytingda qanday o'rin tutganligini ko'rish kerak ya'ni o'sha mamlakat ichida yashash narxi ichki bozorda sotib olish qobiliyati va boshqa omillari hisobga olinganda hali ham amerika qo'shma shtatlari baribir yetakchilikni saqlab turibdi faqat ba'zi bir ko'rsatkichlar bo'yicha xitoy sal oldinda undan shu bilan birga mamlakatlar o'rtasidagi siyosiy va harbiy ziddiyatlarni kuchayib borayotganligi ko'rinyapti ya'ni ikkalasini iqtisodiy ham katta endi ikkalasi o'rtasidagi albatta harbiy ziddiyatlar ham ko'zga ko'rinib qoldi masalan tayvan o'sha mojarosi mana yaqqol ko'rsatdi buni ya'ni bu ikkala mamlakat o'rtasida jiddiy kelajakda jiddiy to'qnashuv bo'lish ehtimoli borligini ham yaqqol namoyon qilib qo'ydi umuman ikkita uh, bu ikkita gigant uh, saltanat desak ham bo'ladi chunki saltanat rostdan ham u aqsh ming uh, o'sha respublika bo'lgani bilan uh, o'sha qo'sh shtat ştad, qo'shma shtatlar bo'lgan demokratiya bo'lgani bilan baribir u ham saltanat hisobida bunday o'ylab qaraganda xitoy endi u aniq bilasiz u uh, totalitar mamlakat va uni bemalol saltanatga taqqoslashimiz mumkin uh, dunyoda uh, g'ayratxo'ja juda ko'p tashkilotlar bor masalan mamlakatlarni iqtisodiy salohnimasini o'lchab beradigan yoki harbiy potensiallarini taqqoslaydigan juda ko'p nufuzli tashkilotlar bor ana shunday tashkilotlardan biri ya'ni eng nufuzli tashkilotlardan biri ə, global free pouch tematik ə, internet portali bor ana shu portalga kirib ko'rishlaring mumkin bu yerda aniq konkret mamlakatlarni qanday kuchga ega ekanligini şey, o'sha qiyoslagan ikki ming yigirma to'rtinchi yildan boshlab ikki mamlakat kuchini sof harbiy jihatlarini baholab ko'radi bu o'sha şey, internet portali ya'ni mana shu internet portali baribir dunyo miqyosida buni obro'si bor chunki bu haqqoniy e, ko'proq haqqoniy berishga harakat qiladi ma'lumotlarni va mana shu ikki ming yigirma to'rtinchi yildagi mana yaqinda tuzilgan e, mana shu tematik e, internet portalning ma'lumotlariga ko'ra xitoyni hatto ba'zi ko'rsatkichlar bo'yicha aqshdan ancha oldinga o'tib ketganligini ko'rsatmoqda ya'ni hozir buni ko'rib o'tamiz to'rtta ko'rsatkichni olyapti g'ayritxo'ja mana shu internet portal va ana shuning uchtasida osiyo mamlakati ya'ni xitoy aqshdan o'tib ketganligini ko'rsatmoqda masalan armiya hajmida ya'ni o'sha inson resurslari bo'yicha endi bu tabiiy xitoyda aholi ko'p bilasiz shuningdek quruqlik qurollari quruqlik kuchlari armiyasi ichidagi tanklar o'sha boyagi zirhli mashinalar va hokazo va eng qizig'i meni ham hayratlantirdi bu narsa kemalar soni bo'yicha xitoy o'tibdi aqshdan bu endi nonsensda <laughs> men o'ylardim aqshdan hali haliberi uncha muncha davlat kemalar soni bo'yicha o't olmasa kerak deb o'ylardim ammo xitoy ekonomikasi xitoy iqtisodi haqiqatdan gurkirab o'syapti fantastik rivojlanyapti va albatta bu pul oqimini olib kelyapti xitoyga va shuning uchun kemalari tezlik bilan qurilyapti shu bilan birga albatta amerika qo'shma shtatlari hali uni katta ustunligi bor birinchi navbatda bu aviatsiya ya'ni osmondagi ustunligi ustunlikni amerika qo'shma shtatlari saqlab turibdi endi birinchi ko'rsatkichiga o'tsak ya'ni armiya hajmi e, xitoy aholisi bilasiz amerika qo'shma shtatlarinikidan 4 barobar ko'p xitoyda 1 milliard 413 million aholi bo'lsa amerika qo'shma shtatlarida hali 350 million atrofida deb olinadi ya'ni to'rt barobar ustunlik baribir xitoyda mana shu nashriyotning ma'lumotlariga ko'ra xitoyda harbiy xizmatga yaroqli 626 yuz ming kishi ya'ni doimiy o'sha harbiy e, xizmatga yaroqli qo'shinlar e, bor amerika qo'shma shtatlarida bu bir yuz yigirma to'rt ming kishi deb olinadi e, xitoyda har yili deyarli yigirma million kishi buni qarang xitoyda har yili yigirma million kishi aqshda esa to'rt o'ndan to'rt million kishi harbiy yoshga yetar ekan bu yerda xitoyning ustunligi katta demak har e, to'rtta xitoyga bitta amerikalik to'g'ri keladi har yili yigirma million xitoy o'n sakkiz yoshga yetib ya'ni harbiy tayyorgarlikka aniq haligi bo'lyapti kelyapti ammo faol armiya va zaxiralarning kattaligini hisobga olganda xitoy xalq respublikasining afzalligi ya'ni e, amerikadan oldinda ekanligi unchalik katta hmm. emas xitoy xalq ozodlik armiyasi deb ataladi bilasiz xitoy xalq ozodlik armiyasi faqat ikki milliondan ortiq faol e, armiya nimaga regularniy armiyaga ega bu ham kichkina emas bu hmm. dunyoda eng katta hmm. ah, eng katta armiya hisoblanadi bu hazil hazilakam emas ikki million armiyani ta'minlash boqish uni qurollantirish uchun qanchalik katta mablag' kerakligini o'zingiz o'ylab ko'ravering amerika qo'shma shtatlarida esa biru o'nda uch million kishi amerika qo'shma shtatlari biru o'nda uch million xitoydan keyin e, miqdor jihatdan aqsh shu bilan birga e, boyagi global nashriyoti e, amerikaliklarni zaxirada ko'proq harbiy xizmatchilari borligini ko'rsatmoqda ya'ni har zaxirada bo'ladiyu yani eng o'sha urushga harbiy e, harakatlar boshlanganda darrov e, e, mobilizatsiya qilinadigan kuch aqshda sakkiz yuz ming deb aytyapti boyagi global e, internet portali e, xitoyda esa besh yuz o'n ming deyapti ammo britaniya yana endi alternativ e, tashkilotlar ham borku biz hammasini ko'rib chiqishimiz kerak britaniya xalqaro strategik tadqiqotlar instituti ma'lumotlariga ko'ra ikki ming yigirma birinchi yilda vaziyat aksincha bo'lgan o'shanda xitoyda bir e, million bir yuz yetmish ming zaxira kuchlari bo'lgan bo'lsa aqshda yetti yuz qirq besh ming bo'lgan ekan ya'ni bu yerda uch yuz mingdan uch e, yuz mingdan ortiq xitoyda ustunlik bor bundan tashqari ikkala manbada ham xitoy xalq respublikasida qo'shimcha tartibda ya'ni иррегулированный kuchlar deyiladiyu qurolli tuzilmalar bo'lgan olti yuz yigirma beshdan olti yuz oltmish minggacha odam borligi aytiladi aqshda esa bunday toifa yo'qligi ko'rsatilgan shunday qilib faol harbiy xizmatchilar soni bo'yicha xitoy aqshdan bir yarim ikki barobar ustunligi bor ko'ryapsizmi <gör> xitoyni ustunligi baribir aholida katta chunki ma'lum endi aholi ko'p u yerda va safarbarlik holatida bu ustunlikni bemalol to'rt besh barobarga oshirish mumkin bo'ladi men o'sha jirinovskiyni bir gapich esimdan chiqmaydi g'ayratxo'ja bunday degandi xitoy agar global urush bo'lgan taqdirda endi xudo ko'rsatmasin bunaqa urushni ellik million odamni qurollantira oladi ellik million tasavvur qiling u shunday keladi dedi chigirtkaga o'xshab hatto bosib o'tib ketadi sezmaydi ham hatto endi ixtiyor aka ellik million quruqlikda ha quruqlikda ellik million degani xitoyni hozir aytamiz taxminan uch foiz aholisida uch yarim ming to'rt deng to'rt mayli besh ham deylik besh mana aytadiku oling an besh foiz bunday olib qarasa besh foiz qo'liga miltiq to'pponcha bersang ham bu o'tib ketadi aytyapmank o'sha aytyapti chigirtkaga o'xshab zulmat qoplaydi dunyoni dedi agar ellik million odam kelsa ellik million odamni nima deydi otib ham bo'lmaydida uni ulgurmaysan hamda uni unga faqat yadroviy bomba bilan tashlanmasang shuni aytyapti bosadida hatto sezmaydi ham qayer bosib o'tib ketganini ham rosa yanchib o'tib ketadi m qarasan lamanshda turibdi ha shunday ana shu tarafdan xitoyda albatta ustunlik katta aqshga nisbatan